Arthur Conan Doyle, Şotlandiyalik fizik ve yozuvçi. Conan Doyle Sherlock Holmes haqida yozgan detektiv asarları bilan butun dünyaga mashhurdur. Holmes haqidagi hikoyalarni millionlab kitobxonlar hozirga qadar sevib o'qiydi. Holmesning jinoyat ishlarini ajoyib mantiq va fikrlash bilan hal qilishiga kitobxon lol qoladi. Doyle'ning ko'p asarlari rus tilidan o'zbek tiliga tarjima qilingan. Shu jumladan Sherlock Holmes haqida hikoyalar ko'plab kitobxonlarning eng sevimli asarlaridandir. Sherlock Holmes haqida hikoyalar to'plami 1966 yil Toshkent shahrida Yosh Gvardiya nashriyotida chop etilgan. O'zbek tilidagi mazkur to'plamga 12 ta hikoya kiritilgan. Hikoyalarni o'zbek tiliga 1956 yil Moskvada Detkis nashriyotida chop etilgan ruscha nashrlaridan Vahob Ro'zimatov tarjima qilgan. To'plamdagi 4 ta hikoya Sherlock Holmes sarguzashtlari, 3 ta hikoya Sherlock Holmesning memuarlari, 5 ta hikoya esa Sherlock Holmesning qaytishi haqida. 1989 yil to'plamga kiritilgan 12 ta hikoya va yangi tarjima qilingan 6 ta hikoya Yulduzcha nashriyotida yangi to'plam olarak chop etilgan. Aziz kitob sevarlar, mazkur kitobni sizlarga ham ilindik. Ushbu to'plam haqida batafsil ma'lumot olishingizda ushbu kitobni sizlarga o'qishga tavsiya qilamiz.